Hozir sizga bir videoni ko'rsatib, qo'rqinchli vaziyat haqida gapirib bermoqchiman. Toshkent shahrida 23 noyabr kuni tezkor tadbir o'tkazildi. Poytaxtga avtomashinada Ceftriakson antibiotikining kontrafakt holatdagisi olib kirilayotgan edi. Antibiotik haqida gap ketyapti. Shifokorlar hatto uni olayotganda albatta proba qo'ying degan tavsiyani beradigan dori vositasi haqida gap ketyapti. Shampun, balzam yoki aytaylik sovun kontrafakt bo'lsa tushunish mumkin. To'g'ri, uni ham salbiy oqibatlari bor, lekin antibiotik kontrafakt bo'lsa, u o'limgacha olib boradi degan fikrni inobatga olish shart. Endi kontrafakt Ceftriakson bor joyda Cefazolin va Cefotaxin bo'lmaydi deb ayta olmaysiz. Bozorda nazorat bormi degan savol ham tug'iladi. O'z bilganingizcha dorixonaga kirib, Ceftriakson olib farzandingizga qo'llasangiz, angrenda kuzatilgan holat sizning ham boshingizga tushib qolmasin deymiz. Angren shahrida yashovchi 11 yashar qiz Ceftriakson dori vositasi tufayli paydo bo'lgan allergik reaksiya sabab vafot etgan. O'tgan yili agar antibiotiklardan foydalanish tartibga olinmasa, 2050-yilga borib o'lim ko'rsatkichi 10 millionga yaqinlashishi mumkin. Birinchi marta farzandim antibiotik olib kelgan, reaksiya bermaydi. Endi ham qilsam bo'laveradi, uyga medsestra chaqira qolaman deb uyda antibiotik olib farzandidan ayrilib qolgan onalar qancha. Shuning uchun antibiotik qabul qilayotganda albatta har kun olsangiz, har yil olsangiz, har gal shifokor nazoratida, hamshiralar oldida va tibbiy muassasada bo'lishingiz shart. O'zingiz ham, farzandingiz ham. Xarid qilayotganingizda bu falshivimi yoki originalmi degan savolni o'rtaga tashlashni o'rganish kerak. Ishlab chiqarilgan muddatga va yaroqlilik muddatining tugashiga qarash kerak. Uning tiniqligiga e'tibor berish kerak. Agar antibiotikni uyda qabul qilib, og'ir vaziyatlarga duchor bo'lmay desangiz, boshqalarni ham shunday vaziyatlardan saqlab qolay desangiz, ushbu videoni boshqalarga ham ulashing.